Surxondaryo viloyati sudining sudya katta yordamchisi xizmat mavqeidan foydalangan holda boylik orttirmoqchi bo'ldi. U jinoyat ishlari bo'yicha Angor tuman sudi ish yurituvida bo'lgan jinoyat ishi bo'yicha 2 nafar sudlanuvchiga nisbatan aniqlangan 6.3 milliard so'mlik zarar miqdorini qayta baholash to'g'risida sud ajrimi chiqarish orqali kamaytirib, ularga ozodlikdan mahrum etish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlatish va dastlabki tergov davrida qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasini bekor qildirishni va'da bergan. Evaziga sudlanuvchilarning qarindoshlaridan 53 ming AQSh dollari olgan vaqtida Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura organlari xodimlari tomonidan uning noqonuniy harakatiga chek qo'yildi. Hozirda unga nisbatan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi hamda 28 orqali 211-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda shu kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 1520 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.